14 noyabr 2022 yil O'zbekistonlik san'at shaydolari shu bilan birga shou biznes vakillari uchun katta judolik olib kelgan kun bo'ldi. Sobiq Ummon guruhining solisti Jasur bugun xastalik tufayli vafot etdi. Bu haqida ko'plab ishonchli manbalar xabar berishmoqda. Ummon guruhi tarqab ketgandan beri hali bunaqangi yo'qotishni qabul qilmagandi. Eslatib o'tamiz, hozirgi kunda guruhning yana bir vakili Zohid ham shifoxonada davolanmoqda. Albatta unga shifo tilab qolamiz. Hamda Jasurning oila a'zolariga va guruhining so'nggi vakili Shohruxga sabr tilaymiz. Shohruxga endi oson bo'lmasligi aniq, chunki uning bir do'sti juda og'ir ahvolda bo'lgan payt boshqa biri bu yorug' dunyoni tark etdi. Endilikda Zohidning tezroq tuzalib chiqishiga hamda barchasi o'z izniga tushib ketishiga tilakdoshmiz. Shu va shu kabi eng tezkor kun yangiliklari hamda shov-shuvli xabarlarning qisqacha sharhi bilan xabardor bo'lish uchun Uzbom TV kanaliga obuna bo'ling.